Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, MyHouse'ni kuzatib borayotganlar. Reklama asosida Shayxon Tohir tumani aloqada joylashgan 4,5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joyi video obzorini qilib beramiz. Bu ko'chani ko'rinishi ko'cha keng, yon atrofda chiroyli va shinam uylar juda ham ko'p. Ko'cha tarafdan imoratni ko'rinishi. Hovlida ikkita imorat tushgan, bittasi 3ta o'rinli, mana ko'rib turganingizlar, podvol 1-chi va 2-chi qavat. 6ta xonasi bor va hovlining etagida yana bir qavatli imorat tushgan. U joyda 2ta xona va alohida oshxona bilan sanuzil joylashgan. Darvoza xonadan kiramiz. U joyda 2ta mashina sig'adigan joy bor. Bu joydan uy ichiga kirsa ham bo'ladi va yana hovli tarafdan eshik qoldirilgan. Qishki paytlarda, sovuq mavsumlarda mana mana shu eshik yopiladi va navis tagida mashina issiqqina turadigan joy. Hovlini ko'rinishi e'tiborgandek, hovli ikkita imorat tushgan, bittasi 3ta o'rinli va ko'rib turganingizdek, hovlining etagiga bir qavatli imorat solingan. Qavatli imoratdan boshlaymiz. Uy ichiga kirib kelamiz. Bu joyda yotoqxona joylashgan. Bu xona razmeri 5x4, 20 kvadrat metr. Bu joyda mana darvozaxonadan kirgandan keyin shu eshik orqali uyga kirsa ham bo'ladi. Xonalarni joylash tartibi. Zalni ko'rinishi, zalni razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Patalok balandligi 3 metr 70 santimetr. Bu uyda 2ta zal var. Bu kichik zal va katta zal 12x5 razmerli 2-chi qavatda joylashgan. Joyda oshxona, kuxnya, stolovaya. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Hojatxona alohida va yuvinish xonasi alohida qilingan. Bu eshik orqali uyi podval qismiga tushiladi. 150 kvadrat metrli kattagina podval var. Uyi etagi butunlay podval. Demak, birinchi qavatda sanuzel, oshxona, 8x5 razmerli zal va 5x4 razmerli yotoqxona bo'ldi. Endi uyi 2-chi qavatiga ko'tarilamiz. U
Uyi ikinci qavatida 4 ta xona bor, shundan bittasi zal va 3 tasi yotoqxona. Zalda ko'rinishi, zalda razmeri uzunasiga 12 metr ve eniga 5 metrni tashkil qiladi. İkinci qavatda patologga balandligi 4 metr. O'zingizlar ko'rib guvoh bo'lib turibsizlar, yaxshi sostoyaniyadagi uy. Judayam shinam, chiroyli qilib bezatilgan mebel va texnikalari bilan. Xonalar katta-katta bo'lib joylashgan. Bu joyda uy egalari kladovka sifatida foydalanishadi. Xohlaganlar shu xonani sanuzel qilib o'ziga moslashtirib olsa ham bo'ladi. Joyda yuvinish xonasi. Alohida hojatxona. Va uchta yonma-yon tushgan spalniy komnata. Ota-onalarning yotoqxonasi ve ikkita xona bolalar uchun ajratilgan. Bu joyda ham xona bor. Razmeri 2x2 4 kvadrat metrli. Bu xonani uy egalari kladovka sifatida foydalanishadi. Bu joyga ham sanuzelni joylashtirsa bo'ladi. Demak, ikinci qavatda 4 ta xona bo'ldi, bitta zal, 3 ta yotoqxona va bitta sanuzel. Uy birinchi qavatida 8x5 razmerli zal, 5x4 razmerli yotoqxona, oshxona ve yuvinish xonasi. Uyi podol qismini ko'rsatmadim, qora suvda turibdi. Aytib o'tganimdek 150 kvadrat metrli podol. Endi bir qavatli imoratga kiramiz. Bu joyda alohida oshxona, yuvinish xonasi ve ikkita xona bor. Joyda mana oshxona joylashgan. Kuxne stoloy. Zal. Bu joyda ham alohida vxod bor. Va yotoqxona. Shu xonadan yuvinish xonasiga o'tsa bo'ladi. Hovli tarafdan ham hojatxonaga kirsa bo'ladigan eshik qoldirilgan.
Demek bu joy Shayxontohur tumani aloqada joylashgan 4,5 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr. 8 xonadan iborat. 2 ta podvol bu ko'rib turgan joylarda tegi butunlik podvol va bu imorat tegida 4x4 razmerli podvoli bor. Bu video obzor reklama asosida bo'ldi. Uy egalarining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.